them. All of them. There will be none left living to tell their stories. Bring me their heads. Aziz dostlar, akavkalar, opa singillar, jigarlarim, musofirlar. Xullas, bugun chiroyli bugungi kunda sizlarga bir ozroq bir video qo'yishga majbur bo'lyapman, chunki ko'p kommentariyalar o'qib juda ham hayratdaman. Kommentariyalarda okalar, oka, biz siz bilan, biz 10 kishimiz, biz 50 kishimiz, biz 100 kishimiz deb ko'p kommentariyalar o'qib qolyapman. Albatta rahmat, lekin bir narsani tushunishlaringni xohlar edimki, men katta bir gruppa tuzish niyatim yo'q. O'zi вообще это gruppa tuzish niyatim yo'q. Chunki hozir sizlar yozayotgan kommentariyalar yoki sizlar chorlayotgan narsalar juda men uchun minus bo'lishi mumkin. Shuning uchun iltimos qilar edim har bir aka-ukalarimizdan, musofir yurtda yurgan aka-ukalarimizdan har bir odam o'zi kurashsa juda ham bir chiroyli bo'lar edi deb o'ylayman. Chunki men hozir danliman, men to hozirgacha bir o'zimman, bir o'zim kurashayapman. Barcha qilayotgan narsalarimda. I kommentariyalarda pul uchun bola chaqasini boqayapti, endi shunga o'xshagan narsalar ko'p o'qiyapman. Juda ham g'azabdaman to'g'risi. Alloh guvoh. Men hozir qilib yurgan ishimdan hozir shu kungacha men pul olib yoki non olib yegan bo'lsam. Men qilayotgan ishlarimni sizlar ko'rib turib, to'g'risi juda ham yomon bir odamni g'azabini qo'zg'ayapsizlar. Iltimos deyman, agar meni poddeshka qiladiganlar bo'lsa, har birta videoroligimdan keyin har bir inson meni poddeshka qiladigan har bir insondan so'rab qolar edim. Kommentariyalarda o'qib chiqinglar o'zlaring. Iloji bo'lsa meni o'rnimdan ham ответ berib qo'yinglar sizlarga. Chunki bir o'zim har bitta berga yozilayotgan yuzlab, minglab yozilayotgan kommentariyalarga ответ qila olmayapman to'g'risi. Asosiy masalaga kelamiz. O'zbekni o'rnini olib qo'ying, g'ururini olib qo'ying, nomusini olib qo'ying. Lafsiz qilib qo'ying. Xotini qizini rashk qilmaydigan qilib qo'ying. O'zbekdan nima qoladi? Biz shunaqangi tupik ko'chaga kirib ketyapmizki, o'zlaring ko'rib turibsizlar. Одноклассник, Bigo Life, shunga o'xshaydigan sotsialni setlarda. Ba'zi bir videoroliklar ko'zimga tushib qoladi. Ha, bizniki tillodan 25 ming, 30 ming deb. Birinchi martasi, ikkinchi martasi. Ey inson, seni uyingga qora ko'zlaring, go'daklaring kutyapti. Birinchi o'chiratda. Nahotki bu yerlarda kelib, anaqa ochiq ko'ngli, ko'ngli ochiq, ko'ngli toza, aniqroq qilib gapiraman, ko'ngli toza, ochiq sochiq kiyinib yurishdi, mayli уже bir yarim qo'yib qo'yaylik. Sizlarga o'xshaydigan ko'ngli tozalar 25 ming, 30 ming narxlari. Uylaringdagi qora ko'zlaring bir ko'zlaringni oldin o'tmaydimi? Senlar mayli o'zingni rost hurmat qilmay qo'yibsan. O'zbek dema, tojik dema, qirg'iz dema, qozoq dema. Bizlar nemis de. Yo, bizlar вообще boshqa bir millatdan de. Nahotki bu narsalarni ko'rgan, bir seni ko'rayotgan, mana shu qiliqlaringni, shu videolaringni ko'rayotgan seni ota-onang, aka-ukang, nahotki bularni ko'zi ko'rib bo'lsa, nahotki bu narsalarni ko'rgan seni oshna-og'ayning, digonalaring, nahotki bu narsadan qaytara olmasa,
eslaringda bo'lsa, men adashib o'zi bitta rolni qildim, shu fohishalar bilan sulh tuzish deb. Islomda sulh tuzish yo'q bunday narsaga. Bu narsaga prosta jazo berish kerak. Ladna, men hozir aytayapman. Men o'zim bir o'zimman. Lekin men shu darajaga keldimki, uje sizlarga kelinglar kontrakt tuzib olaylik. Agar sizlarni ras majburlab turgan bo'lsa, shu majburlab turgan bo'lsa, bizlarni raqamlarimizni topinglar, hatto kommentariya yozinglar. Bitta kommentariya o'qimadim. Bizni majburlab, meni majburlab ushlab turishibdi. Meni chiqarib ketinglar bu yerdan degan. Shuncha videomda boshidan oxirigacha ko'ringlar kommentariyalarni. Значит, bu yerdan kelib chiqadiki 99.7% 99% desa ham ko'p bo'ladi aslida. Sizlar o'z huquqlaring bilan bu ishni qilyapsizlar. Sizlar kommentariyalarda o'qinglar. Aka-uka o'g'li, aka-uka opa singillarimizni, ibo hayoli. Nima deyishyapti? Hammasi Alloh rozi bo'lsin deyapti. Biz qo'llab turibmiz deyapti. Men obязательно bu aka-ukalarimiz, opa singillarimizga rahmat aytmoqchiman. Lekin hozir men shunaqa bir narsani qo'zg'ab qo'ydimki, ves musofirlarga iltimos, har bittalaring o'zlaring bu narsa bilan shug'ullaninglar. Iltimos, har bittalaring. Men qilayotgan ishlarni iltimos blogerlar obsujdat qilmanglar, iloji bo'lsa. Raz obsujdat qilyapsizlarmi? Yaxshi bu obsujdat qilishlaring. Lekin bu postanovishni uyushtirilgan. Uyushtirilgan. Yoki boshqa biror narsa demanglar iltimos sizlardan. Sizlar nima demoqchisizlar bu gaplaring bilan? Bular uyushtirilgan, bu narsalar hammasi yolg'on. Dalchi ishlaringni bosaveringlar. Fohishalar ishlaringni qilaveringlar. Dayuslar naklikalaringni yopishtiraveringlar. Demoqchimisizlar? Blogerlar? Ba'zi birorlar o'zlari bilishadi kim haqida gapirayotganimni. Lekin shularni ham qo'llab-quvvatlaydiganlar bor. Odamga zabon kerak deydi. Odamga zabon emas, odamga aql kerak. Meni gapim shu gaplarim menimcha yetarli bo'lsa kerak sizlarda. Kuch birlikda. Biz bitta bizlar. Bizlar jigarlar bizlar. Bizlar opa singillar, aka-ukalar bizlar. İltimos qilar edim sizlarga. Kelinglar birlashaylik. Ko'cha kuyda meni ko'rib tortinmanglar. Abishni odamman, abishni insonman. Oddiygina. Kelinglar ko'rishinglar. Salom alik qilinglar. Biron gaplaring bo'lsa menga, bironta savollaring bo'lsa, bemalol primoy javob berish, primoy savol berib javob olishlaring mumkin. Hayot faqat o'yin kulgidan iborat emas. Xoin bo'lish uchun xiyonat qilish shart emas. Ahmoq bo'lishni o'zi yetadi. Men xohlar edim, hozir mana shu videorolikni ko'rayotgan har bir inson, har bir opa singlimiz, aka-ukalarimiz o'zlariga savol berishini xohlayman. Men kimman deb? Men nima ish qildim? Men erta ota-onamga, aka-ukam, opa singlim, go'daklarimga xiyonat qilmayapmanmi? Bu fohishalarni, bu Bigolife'dagi, Odnoklassnikdagi bu buzuqlarni kirib qarsak chalib, like bosib o'tirganlarni. Mana shu insonlarga aytayapman hozir bu gaplarimni. Sizlar ota-onalaringizning ko'zlariga spokoyno qarolasizlar. 25 ming, 30 ming so'ragan payti hozir boraman. Adresingni ayt deyishdi bilasizlar. Esingdan chiqardingmi? 3 kun, 4 kun oldin onang dorimga pulim yo'q. Yoki otangda oyog'i og'riyapti. Esingdan chiqarasan. O'g'lim pul yubor desa, mingtalab bahonalarni o'qiysanlar. Ozgina insofli bo'laylik. Sizlar bilan o'ylashim bo'yicha
holat tez kunlarda yana uchrashaman. Men juda ham ko'p narsani uje fosh qildim. Mana shu ko'rinmaydigan, mana shu video roliklar chiqarmay qo'yganimni sababi i prямой efir qildim to'g'ri orada. Lekin men juda ham ko'p narsani fosh qildim. Ishonaveringlar. Men har bitta bu fohshalarning ichiga shunaqangi g'ulg'ula soldimki, bular bekorga menga shunchalik napadina qilishmayapti. Fohshalarda o'zi ham turib kommentariyaga sen biz o'zbeklarni sharmanda qilding deydi. Yo'q. Aslida niyati nima? Aslida niyati biz fohsha, jalab, manjalaqi, dayus erkaklar anaqa arosatga qolgan erkaklarni gapirmasligimizni shu temani yopishimizni harakatida bular o'zi aslida. Yo'q. Biz harakatga tushganmiz uchun. Xudo xohlasa ko'p narsani tagiga yetdim. Har bitta bundan keyingi chiqadigan videolarimda ost-osta, sekinlik bilan qo'yib boshlayman. Bu gapim ko'pchilik erkaklarimizga ta'sir qilishi mumkin. Oxirgi marta otangga ko'ylak olib berganingga qancha bo'ldi? Onangga ro'mol olib berganingchi? Davralarda ko'kragingga urib, men erkak deyishdi bilasan. Lekin qiladigan ishlaring erkak ish emas. Bir manjalaqi pul so'rasa shubaga javob berasan. Bu deganim ko'chadagi ayollarda aytayapman. Aqli ayollaringda emas. Erkaklar erkak bo'lish uchun seni gavdan kuching emas. Odamni, insonni. Insonligini qayerdan bilasizlar? Uni farosatidan. Uni qiladigan ishlaridan. Har bitta inson, har bitta meni ko'rayotgan erkaklar, aka-ukalarim, jigarlarim. Men bergan savollarimni mana shu savollarga javob berib ko'ringlarchi. Oxirgi marta ota-onalaringga nima qildilaring? Xo'p, ayollarni bir yog'li qo'yib turaylik. Erkaklarimiz ham ja oppoq emas. Lekin mana shu erkaklarimiz qilayotgan ish mana shu ayollarda shunday bo'lib ketishiga ham bilmadim uchun necha % men uchun nima berib yuboraman. Atsinit qilib yuboraman. Hali bir kun keladi. O'zlaring singillaring yoki qizlaringni ko'chaga chiqqorgani qo'rqib qolasizlar. Vaqtiga kurashmadilaring. Vaqtiga o'zlaring bilan kurashmadilaring. Ana shu uchun do'stlar, aka-ukalar, opa-singillar Xudo xohlasa birlashib bitta bo'lib kurashamiz. Boshimiz bitta bo'ladi. Tanamiz bitta bo'ladi. Gapirayotgan gaplarimiz bitta bo'ladi. Shiorimiz bitta bo'ladi. Fohshalarni yo'qotamiz. Kuzatishga davom eting. Sizlar bilan Nasim Xolov. Sog' bo'ling. Slaughter them.